Yoppana, shunday mashina Range Roverda ko'tiga chiqibdi dabba. Ey, oho, moshinda erkagi mana shu bo'ladi-da. Menga qara, o, Izzat, soat. Bu o'tda ham yonmaydi, suvda ham cho'kmaydi. Ozroq zavod qilsang, o'zi ham yonmaydi. Молчать. Hurmat qayerga ketgan, ko'rinmayapti. Hurmat, hurmat, dada. Ey, ayollarga o'xshab ang saqich chaynamada qayerga ketgan? Pisiz gapi. Короче, dada, bitta ayol bilan yuribdi. Nima, bilmasam uni ayol issiq sovuq qilganmi? Короче, ayol bilan yuribdi. Ya qanday козёл? Hozir aytmasam gazimizni beradi-ku. Стоп, стоп. Menga qara, soat vaqtida aytilgan gap kazzonlik hisoblanmaydi. Ana kelayotgan dabba shumi? Ha, ana Gentrada kelyapti. Dada, Gazni bering, dada. Menga Dada? qara, fil. Qayda yuribsan? Bor ukangdan oldiga, tez tez. Cho'chqaday bo'lib semirgan qara. Yo, menga qara, checha, nima qilasiz bizni o'g'ilchalarni boshini aylantirib, ha? E, senga kerakmi shu позор, ha? Hamma joy позор bo'lib ketdik. Birinchidan san menga завидовать qilma. E, ikkinchidan o'zbekcha gap, ana завидовать, повид degan so'zni gapmi, boshqa tushunmayman. Matematika qilmaylik. 1, 2. Men senga aytdim, aytma. Yo'q, qanday aytmayman, qanday de позор bo'lib San ketaylik. конкретно козёл sizlar, Hozir shu deb Nimaga gazimizni yeymiz hozir. Mana nima bo'ldi? Mana. Hozir kelsin, aytaman hozir. Yo'tvoyratlar, uchongan bitta qulog'ing bilan eshit. Tanishinglar yangi inalaring. Dada, g'alati emasmi? G'alati? Unga mehon g'alati.